Assalomu alaykum do'stlar, aziz vatandoshlar. Bugun obunachimiz tomonidan video kelgan, ya'ni magazinlar sotmoqda. Ushbu obunachimiz Navoiy viloyati Navoiy shahridan o'ziga tegishli bo'lgan 3 xonalik magazinini sotmoqda. 177 kvadrat metrdan iborat ekan. Albatta videoni ko'ring. Aynan Navoiy shahrida o'z magazini, savdo do'koni bo'lish istagi bo'lganlar bemalol magazin do'kon egasiga telefon qilib sotib olishlari mumkin. Va yana bir bor aytamiz, kimda kim o'z joyini, mulkini reklama qilmoqchi bo'lsa, yuqorida ko'rsatib qo'ygan nomeringizga telefon qilib ma'lumotlarni olishlar mumkin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, ekran oldida uzoqlashmang. Xo'p, assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari. Men sizlarga bugun Navoiy viloyati Navoiy shahrida joylashgan Big Bon savdo markazi haqida ma'lumot bermoqchiman. Navoiy shahrida joylashgan bu muhtasham bino Navoiy shahri 3-chi mikrorayonda Ibn Sino 37-37 domlar oralig'ida joylashgan. Orientir Alisher Navoiy kinoteatri. BQNda sakjana issiq noni bor. Xona 3 qismdan tashkil topgan. Aslında bu bino 2 etajga mo'ljallangan edi, lekin moddiy sabablarga ko'ra 1 etajligicha qoldi. Xonamiz puxta g'ishtdan qilingan, pastkida plitalari bor, podval qismi ham bor, xona 3 qismdan iborat, tashkil topgan podval qismi ham bor. Katta kengroq supalari va 2 sanuzeldan tashkil topgan. Bino toza kadastr hujjatiga ega. Bu binoda siz bir qancha ishlab chiqarish sohalarni rivojlantirsangiz bo'ladi yo ijaraga qo'yib ishlasangiz ham bo'ladi. Eng asosiysi dom quruvchilarimiz uchun 2 podezli 5 etajli dom qilsa ham bo'ladi. Chunki 2 domning o'rtasida joylashgan bemalol parkovka, bolalar o'yingohi dom tashkillashtirsa bo'ladi. Faqat 2 podezli yo 1 podezli 5 etajdan iborat dom qilsa bo'ladi. Mana bu biqinida mashina qo'yadigan joyi bor. Mana bu yerda bolalar o'yingohi, mana bu tarafida dom bor. Mana 37 dom. Xo'p, bu tarafda to'g'rida katta asfaltga chiqadi. Katta asfaltdan o'ng tarafga Navoiy shahrida joylashgan jome masjidda Navoiy pedagogika instituti bor. Joylashgan. Xo'p. Mana bu tomonda ham Navoiy pedagogika institutini filiali bor. Xo'p, binomiz obshi kvadrati 150 metr kvadrat. Undan tashqari yana keng supalari ham qo'shib hisoblansa ko'proq chiqadi. Xo'p, xonalarimiz 3 qismdan iborat. Mana market, lakori, kichkina xonacha. Bular ikkitasi ijarada turibdi, yana bittasi hali ochiqligicha turibdi, o'z ijarachilarini kutadi. Xo'p, market mana birinchi xonamiz market. Birinchi xonamiz marketdan iborat. Mana bemalol olgan tadbirkorlar ijaraga qo'yib yoki o'zlari savdo do'konini qilib rivojlantirsa bo'ladi. Mana xonamiz balandligi 3 metrdan ziyod, eni va eni 5 metrdan ziyod, uzunligi 6 metrlarcha bor. Mana yana bir chiqamiz. Yana bir xona tashqi fasadini ko'rsataman. Hozir biz mana oziq-ovqat do'koniga kirdik. Xona 3 qismdan iborat degan edim. Mana bu yerda zelenoy zona, mana bu yerda keng supa hamda chiroyli palmalar bor. Supada kechasi yonadi, chiroyli qilib taxlangan. Bu yerda bemalol muzqaymoq xona qilsa ham bo'ladi. Xo'p, ikkinchi xonamiz lakoriga mo'ljallashtirilgan. Shu arada kichkinagina bir reklamacham bor. Navoiy shahrida joylashgan Lakori go'zallik kosmetika firmasi sizni o'z mahsulotlariga taklif qilib qoladi. Bu yerda hamma istagan mahsulot, kosmetik vositalarni topish mumkin. Tabiiy, kaloriyali hamda ayollar va erkaklar uchun bir qancha kosmetika vositalarini topish mumkin. Marhamat, keling, sizni kutadi Lakori. Mana hozir biz Lakori xonasiga kiramiz. Mana murojaat uchun Lakoriga mana bu nomerga telefon qilasiz. Lakori, bu sizning istagingiz.
Mana biz hozir lakori xonasiga kirdik. Xo'p, mana bu yerda lakori xonasida bir qancha kosmetika vositalari bor. Ayollarimiz uchun, erkaklarimiz uchun kremdan tortib atirgacha, upa, pomada, tush, hamma mahsulotlarni ko'rishimiz mumkin ekan. Mana bu yerda administrator bosh kursisi mana bemalol kelishlaringizni so'rab qolamiz. Xo'p. Mana muhtasham lakori xonasi Navoiy viloyatida yakka holatda eng katta lakori firmasi. Yana bir qancha filiallar ham bor, lekin Navoiy viloyati Navoiy shahridagi markaziy lakori ofisi. Mana adminimiz opamiz. Opa, lakoriga qiziquvchilar haqida biron bir kichkinagina bir tilagingiz, so'zingiz, taklifingiz, nomeringizni aytib o'tsangiz. Barcha xotin qizlar, ayollar, erkaklarni, hamshaharlarni taklif qilib qolaman. Hamma o'zini sevuvchi ayol qizlar kelib bemalol bizning mahsulotlarimizdan foydalanishi mumkin. Biz o'zimiz O'zbekiston iqlimiga mos tashlangan kolleksiyasini tikamiz. Hammalarni kutib qolamiz. Ha, bu yerda anaqa trening darslarini o'tkazasiz. Bonuslar. Treninglar bo'ladi, master klasslar bo'ladi bu yerda. Toshkentdan kelib bizda bemalol mahsulotlar bo'yicha Rahmat sizga opa. Mana eshitdizlar ma'lumotlarni. Marhamat qilib sizni Lakori ofisiga taklif qilib qolamiz. Shu aslida bu kichkina reklamachi edi. Xo'p, binomizga qaytamiz. Binomiz mana Lakori xonasi bo'lgan. Bu yerda konditsionerlar, jihozlarimdan qoladi. Mana bu yerda yana bitta kichkinagina xonachasi bor. Mana kichkinagina xonachasi bor. Tepamini omborxona yo bo'lmasa xalotni xona qilsa bo'lar ekan. Mana bir biznesni boshlamoqchi bo'lganlar uchun tavsiya qilamiz. Mana hattoki ekranga sig'mayapti patolog balandligidan. Bu yer kichkinagina holcha. Bu yer sanuzel. Sanuzel. Ha. Endi mana kichkina xonaga kiramiz. Bu yer halicha bo'sh, ijaraga beriladi, qo'yishdi. Ijaraga beriladi. Binomiz uzunligi 5 metrdan ziyod, eni 250. Bu yerda bemalol ofis, startirish xona qilsa bo'ladi. Mana binomizni yana fasadini ko'rsatib o'taman. Binomiz mana biqinida Navoiy pedagogika institutining filiali, jismoniy tarbiya filiali. Bemalol kelib foydalanishingiz mumkin. Bu orqa qismi mana bu tashqi sanuzel endi yopiqligi uchun ayrim sabablarga ko'ra yopiq, lekin ishlaydi, top-toza. Mana binoning orqa qismi, mana bu yerda yana bitta dom joylashgan. Boya aytdim-ku. İkita sanuzel taşkı ve içki sanuzel mana. Binonun yon tarafı. Binomuz orqa tarafı. Binonun yon tarafı mana. Yon tarafıdan ko'rinishi. Podval kısmına çıkıyoruz şimdi. Canım şu anda podvalam 2 metreden ziyot balandigi. Qadonimizdan uch qismdan iborat mana birinchi qismi. Birinchi qismi. Mana. Hurmatli kanal obunachilari yana kerakli savollarga telefon orqali javob beramiz. Mana. Ikki qism. Xuddi tepamiz qanaqa bo'lsa podvalimiz ham xuddi shunaqa, pastda ham xuddi shunday. Mana. Bu kichkina xonachasi. Mana. Mana bemalol bu yerda PlayStation xona, bilyard xona,
kalyan xonalar qilsa bo'lar. Ayniqsa o'quv markazlariga juda ham mos keladi, chunki pedagogik institutga yaqin orada joylashgan. Kafe, restoranlarga juda mos keladi. 2 tashli, 5 tashli, 2 tashli domlar qursa parkovkalarga mos keladi. Mana yana bir bor qaytarib o'taman, mana syomkani mana. Mana uch qismlanib borat, mana. Juda ham podvalimiz katta. Mana. Hurmatli kanal obunachi, eslatib o'tamiz, keraylik. Sizni qiziqtirgan savollarga telefon orqali javob beramiz. Telefonlarni kutib qolamiz. Mana yana bir qaytarib o'taman. Mana. Kichkin xonachasi. Bu yerda suv ichochiklari bor. Mana. Portichka. Mana. Kanalizatsiya tizimi davlatga ulangan. Bu yerda suv, gaz, svet hammasi bor. Bemalol kelishingiz mumkin. Kelib ko'rib xarid qilishingiz mumkin ekan. Toza kadastr hujjatiga ega. Bizda hammasi qonuniy. Mana yana bir video obzor qilaman. Olla qismini, fasad qismini ko'rib olasizlar. Mana bu yerda bolalar o'yinga o'xib boya aytganimdek. Mana binomiz bahosi 150 ming dollar deyilyapti. Yana kelishish ehtimoli bor. Kelishsa bo'ladi. Sizlarni kutib qolamiz. Xayr, salomat bo'ling. Assalomu alaykum aziz do'stlar, hurmatli kanalimiz obunachilari. Sizlarga muhim bir xabar yetkazmoqchimiz. Ya'ni agarda siz o'z uyingizni yoki boshqa bir ko'chmas mulkingizni sotmoqchi bo'lsangiz, uni videoga olib bizga jo'nating va biz atigi ushbu summa evaziga 230 ming obunachilari mavjud bo'lgan 5 ta YouTube kanalimizga joylaymiz. Nafaqat O'zbekiston, balki dunyoning istalgan mamlakatida sizning ko'chmas mulkingizni sotishga yordam beramiz. To'liq ma'lumot uchun quyidagi raqam orqali bog'laning va albatta barakali savdo qiling.